Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam nasablari va tug'ilishlari. Bilmak kerakkim, har bir ummatman degan odam Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomni o'z ota-onasini tanigandek bilishi lozim. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam o'zlari arab naslidan, Quraysh qabilasi, Bani Hoshim urug'idan bo'lib, nomi shariflari Muhammaddur sallallohu alayhi va sallam. Tug'ilgan joylari Arabistonda, Makka shahridir. Otalari Abdulloh, Abdullohning otasi Abdul Muttalib, uning otasi Hoshim, uning otasi Abdumanofdir. Ushbu to'rt otalarni bilishlik har bir musulmonga lozim va lobuddir. 11 otalari Quraysh, 21 otalari Adnodir. Payg'ambarimizni yuqorigi otalari Ibrohim Halilulloh, onalarining ismlari Ominadir. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam ota-onadan yolg'iz tug'ilgan to'ng'ich o'g'ildirlar. Chunki payg'ambarimiz ona qornida 2 oylik bo'lgan chog'larida otalari Abdulloh Shom safariga ketayotib Madina shahrida vafot topdilar. Yoshlari 30 ga yetmagan edi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Hazrati Isa alayhissalomdan 571 yil keyin tug'ilgan ekanlar. U zamonda Eron mamlakatida mashhur Noshiravon odil podshoh o'tgan ekanlar. Odil podshoh zamonida tug'ildim degan so'zlari mavridur. Rabbiyul avval oyini 12-si dushanba kechasi sahar vaqtida dunyoga keldilar. Ona qornida yotishlari, onadan tug'ilishlari boshqa bolalardek bo'lgani yo'q. Chunki onalari Omina og'ir bo'y xotinlardek qursoq og'irliklarini sezmadilar. Dard alamlarini boshdan kechirganlari yo'q. To'lg'oq azoblarini ko'rganlari yo'q. Yukli xotinlarga bo'ladigan badan og'irchiliklarni hech bilganlari yo'q. Ona qornida 6 oylik bo'lganlarida Xudoni do'sti, oxir zamon payg'ambariga yuklik bo'lding deb Ominaga tushlarida bashorat bo'ldi.